Kuniga 2000-3000 rubl ishlashni istaysizmi? Unda kommentariyadagi OMS silkasi orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, ro'yxatdan o'tib, 6500 rublgacha bonusini qo'lga kiriting. Ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan yozing. Telegram manzilim video ostida. Assalomu alaykum futbol sevar do'stlar. Siz Futbol olami kanalini tomosha qilmoqdasiz. Eng so'nggi futbol yangiliklari faqat bizda. Qonunda boshladik. Qatarning Al-Qas telekanali boshlovchisi Muhammad Nahlehning tarqatgan ma'lumotiga qaraganda 39 yoshi Xavi keyingi haftada Barselona klubi bosh murabbiy etib tayinlanadi. Manbaning aytishicha, Al-Sadning Qirol Kubogi finalda Al-Duhayl klubiga qarshi bo'lib o'tadigan uchrashuv Xavi uchun klubdagi so'nggi o'yin bo'ladi. Ushbu bahs 17 yanvar kuni bo'lib o'tadi. Xavining Al-Sad klubi bilan amaldagi shartnomasi 2021 yilning 30-iyul kunigacha amal qiladi. Angliyaning Liverpool klubi bosh murabbiy Yurgen Klopp Tottenham klubi ustidan qozonilgan g'alaba adolatli bo'lganini aytib o'tdi. Eng asosiysi natija. G'alaba uchun faqat bitta jamoa haqli edi. Bu ham bo'lsa biz Tottenham stadionida o'ynash bu muhim omil, lekin o'yin bo'yicha 50-60 daqiqagacha xato qilmadik. G'alabadan 7-chi osmonda uchyapman, lekin biz o'yin bo'yicha gaplashib olishimiz kerak. To'g'risi, biz ko'proq gol urishimiz mumkin edi, haqqoniy bo'lishimiz kerak. Biz asosan Tottenham stadionida gol kiritishimiz muhim edi. Ikkinchi bo'limda 2 nafar futbolchimiz charchab qoldi, lekin biz g'alaba uchun kurashishda davom etdik. Klopning so'zlaridan iqtibos keltirmoqda Sky Sports. MU klubi bosh murabbiy APLning 22 tur doirasida Norwich klubi ustidan qozonilgan g'alaba haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Qoniqdim, o'yinni yaxshi boshladik. Ishonamanki, raqiblari Manchester United klubini mehnatsevar klub deb o'ylashmoqda. Men aynan mana shu narsalarni jamoadan talab qilayotgandim. Premier Liganing har bir o'yinida tashabbusdan foydalanish kerak. Ikkinchi taymda juda yaxshi o'yin namoyish etdik. Solskjaerning so'zlaridan iqtibos keltirmoqda BBC Sport. Angliyaning Liverpool klubi himoyachisi Virgil van Dijk Tottenham klubiga qarshi bo'lib o'tgan uchrashuvdagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Yanada kuchliroq bo'lishimiz uchun ko'rsatayotgan o'yinlarimizni tahlil qilishimiz kerak, lekin uch ochko juda muhim. Yaxshi jamoaga qarshi o'ynatgandik. Ular Chempionlar Ligasi finalida o'ynagan. Ikkinchi bo'limda ular bizga xalaqit berishni boshladi. Turnir jadvalida yetakchilik bizga yaxshi hislarni taqdim qilmoqda. O'yinimizni kuchaytirish uchun imkoniyatlarni izlayapmiz. Yaxshi vaziyatda turibmiz, lekin yanada kuchli bo'lishimiz kerak. Futbolchining so'zlaridan iqtibos keltirmoqda Sky Sports. Rimning Lazio klubi bosh murabbiy Simeone Inzaghi Napoli klubi ustidan qozonilgan g'alaba haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Jamoa yaxshi o'yin namoyish etdi, o'yindan tashqariga chiqmadik. Birinchi bo'limdagi o'yinimiz juda ajoyib chiqdi. Napoli ikkinchi bo'limda kuchli o'yin namoyish etdi. Napoli ajoyib jamoa. 2 yil avval ular 91 ochko jamg'arishdi. O'tgan yil esa 79. O'yin qiyin bo'lishini bilgandik, lekin biz yaxshi o'yin namoyish etdik. Shu bois g'alabadan zavq olyapmiz. Ertadan Italiya Kubogi doirasida bo'ladigan o'yin haqida o'ylashni boshlaymiz. Jamoa nimanidir noodatiy qilayotganimizni tushunayotgani yaxshi. Inzagining so'zlaridan iqtibos keltirmoqda Sky Sports. Barselona qishki transferlar oynasi vaqtida hujumchi sotib olmoqchi. ESPN xabariga ko'ra, ushbu qarorga kelinishining sababi jamoaning asosiy hujumchilaridan biri bo'lgan Luis Suarezning olgan jarohati bo'ldi. Yaqin vaqtlarda Urugvaylik hujumchi tizzasida operatsiya qilinadi. Uning 4-6 haftani o'tkazib yuborishi aniq bo'lgan. Undan tashqari, jarohatdan keyingi muolajalar bilan qo'shib hisoblaganda futbolchi kamida 3 oy davomida maydonga tushmasligi mumkin. Ayni damda Barselona hujum chizig'ida Lionel Messi, Antoine Griezmann, Ansu Fati va Carles Perez kabi futbolchilar bor. Chelsea forvardi Olivier Giroud qishda Interga o'tishga yaqin turibdi. Sky Sport Italiya xabariga ko'ra, klublar kelishuvga erishishga yaqin turishibdi. Hozircha transfer ma'lumotlari oshkor qilinmayapti. Oldinroq Angliya matbuoti ushbu mavsum yakunlanganidan keyin Giroud erkin agent sifatida Milan klubi bilan 2,5 yillik shartnomaga imzo chekishi aytilgandi. Rimning Lazio klubi hujumchisi Chiro Immobile Napoli klubi ustidan qozonilgan g'alaba haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Bu g'alaba bizga ko'p narsadan darak bo'ladi. Napolini ajoyib o'yin namoyish etganidan tabriklayman. Durang adolatli natija bo'lar edi. Ko'pchilik bizning g'alabamizni omadga yoyib qo'ymoqda. O'ylaymanki, biz hech qachon taslim bo'lmaymiz. Bu bizning jamoamizning asosiy bir qismi. Biz o'yinning so'nggi soniyasigacha g'alaba haqida o'ylaymiz, deydi Chiro Immobile Sky Sports portaliga.
Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.